1930-yil 1-may kuni Farg'ona shahrida Oliy pedagogika instituti foydalanishga topshirildi. Institutda ta'lim olayotgan 160 nafar talabalarga jami 23 nafar professor o'qituvchi ta'lim berardi. 1991-yil 1 mart kuni yurtboshimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov tashabbuslari bilan Farg'ona shahrida pedagogika instituti bazasida yangi oliy o'quv yurti universitet tashkil etish to'g'risidagi qaror qabul qilindi. Mustaqillik yillarida Farg'ona davlat universitetida tayyorlanayotgan mutaxassislarning sifat darajasi yangi pog'onaga ko'tarildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2011 yil 15 noyabrdagi Farg'ona shahrining bosh rejasini amalga oshirish 2012-2015 yillarda ijtimoiy va transport kommunal infratuzilmasi obyektlarini qurish va rekonstruksiya qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi PQ 1641 sonli qaroriga asosan Farg'ona davlat universitetining 1, 2, 4, 6, 9 o'quv binolari kapital rekonstruksiya qilinib, o'quv auditoriyalari, lingafon va kompyuter xonalariga eng zamonaviy asbob-uskuna, jihozlar va mebellar o'rnatildi. Ana shu davr bilan hozirgi kunni tafovutini oladigan bo'lsak, bir mislsiz o'zgarishlar bo'lganini guvohi bo'lamiz. Bugun bizni Farg'ona davlat universitetiga kelgan har bitta inson, har bitta talaba, har bitta professor o'qituvchilar ko'zi quvonadi. Bundan tashqari institutning axborot resurs markazi eng zamonaviy kompyuter texnologiyalari hamda yangi adabiyotlar bilan ta'minlandi. Hozirgi yoshlarga havasim keladi. Havasim keladiki, yana talaba bo'lib o'qisam deyman-da. Uch ming o'rinli sport sog'lomlashtirish majmuasi qayta ta'mirlanib, yangi yopiq suzish havzasi, voleybol, basketbol, mini futbol o'yinlariga mo'ljallangan yopiq sport zallari qurildi va sport anjomlari bilan ta'minlandi. Mana ularning hammasi hozirgi kunda O'zbekistonda mustaqillikning sharofati. Zamon talablariga to'la mos keladigan oshxona ham professor o'qituvchilar va talabalar xizmatida. Talabalar yashash va hordiq chiqarishlari uchun 3-chi, 4-chi, 6-chi hamda 5-A va 5-B talabalar turar joy binolari rekonstruksiya qilinib, ma'naviyat xonalari, dam olish xonalari, yuvinish xonalari, kir yuvish xonalari ham mebel va eng zamonaviy jihozlar bilan ta'minlandi.
binalarda, shunday chiroyli joylarda. Ayting, qanday qilib o'qimasa mumkin? Xohlardim ki, talabalarimiz ana shu ularga yaratilgan imkoniyatlardan samarali foydalansalar. Ularga yaratilgan sharoitlarni ko'z qorachig'idek asrasalar. Albatta, ertangi kunimiz bundan ham farovon bo'ladi.